Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan men, Sardorbek Umar. Bugun Andijon mashina bozoriga keldik, akalar. Kimda kim kanalda yangi bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, layklarni bosib qo'yamiz, akalar. Bugun qo'ldan kelgancha Cobalt, Gentra, Spark, Damas, Matiz, Lacetti, yana qanaqa aytilmagan mashinalar ham qoldi. Imkon qadar hammasidan syomkasini qilamiz, akalar. Kanal rivoji uchun, akalar, bittadan layklarni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz, akalar. Keyin, akalar, yangiliklarimiz bor. Ushbu videomizni kommentariyasiga Telegram kanalimizni ссылка sini закрепить qilib qo'yamiz, akalar. Telegram kanalimizga tushirdik, akalar, kommentariyada закрепить qilib qo'yamiz, o'tib oldi sotdilarni bemalol qilaverasizlar, akalar. Birinchi syomkamiz boshlaymiz hozir, mana, xudo xohlasa. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz Nexia so'raganlarga, akalar, Nexia 3. Buni yili nechi ekan endi, aka? 2017. 2017. Aha. Yurganicha, aka, buni? 150 ming yurgan. 150 ming yurgan. Kraskalari? Kraska ikkita eshikda chizilganiga qilingan. Bitta kapot. Aha. Xo'p, texnik holatlari qanaqa endi, aka? Yangi motor qilg'izdirib qo'ydim, yangi. Bitta kolsa qilib qo'ygan, yangi motor qilg'izdirib qo'ydim. Hech qanaqa расход yo'q. Hozir pauza qilib turaveramizmi muzikani, aka? O'zingiz kirib pauza qilib ko'ring. Bizga авторский yozilib qoladi. Pauza qilib turaylik videoni. Xo'p, ichki salonlarni ko'rib o'tamiz. Mana ichki salonlari. Mana. Avtomat korobkada monitorlari ham bor. Ortidan ko'rinishlari. Xo'p, gazlari bor dedingiz-a buni? Gazlari bor. Nechtalik gaz, aka? 90 talik. 90 talik. Eng o'ng tarafdan ko'rinishlar. Bunga qancha so'rayapmiz endi, aka? 78 kami bor. 75 tepasiga yurganiga beraman, aka. Aha. Bozor o'zi ozgina qoldi. Sizlarga tirikchilikmi, o'zinglardami? O'zim nomimda. O'z nomingizda. Ha, o'zim nomimda. Aha, generalniy bo'laveradi. Yo'q, degan generalniy bo'lmaydi. O'tkazib olish kerak. O'tkazib olish kerak. Aha, yaxshi. Xo'p, qayer, aka, adres? Andijon shahar. Andijon shahari, telefon nomer 93lik 93lik 787 787 11 00. 11 00. Bir oldini ham ochib qo'yasizmi, aka, bir? Ko'rib kelaylik motorlarni. Uni ilib qoldi, ha, bu. Avtomashinamiz, mana motor holatlari. Yangi akkumulyator, aka, mana. Aha, akkumulyatori yangi. Ha, yangi bunaqa. Hamma yo'g'ini yangilab qo'yganmiz. Konditsioneri bormi, aka, buni? Konditsioner bor, ABS bor. ABS bor. Pozitsiyasi nechi buni? Ha, avtomat korobka. Avtomat korobka. Bo'laveradi. Telefon qilaverasizlar, akalar, mana. Akalar, adresni, hop, qayer adres, aka? Andijon viloyati, Baliqchi tumani. Andijon viloyati, Baliqchi tumani ekan adresimiz. Qisqacha adashmovchilik bo'libdi, akalar. Telefon qilaverasizlar ushbu nomerlarga. Xo'p, navbatdagi Nexia 3 avtomashinamiz. Yili nechi, aka, buni? 2018. 2018. 148 ming yurgan. Aha, kraskalari? Kraskamiz toza, ikki savat joyda пятно bor, kosmetika. Shu, Texnik holatlari-chi endi, aka? Go'zal. Texnik holatlari yaxshi. Balon holatlari mana, aka. To'rtta yumshoq balon. Ichki salonlari. Чехол poli bor. Avtomashinamiz mexanika. Gazlari bor buni? Gazi bor. Temir gaz. Mashina mahallaniki, hamma hujjatlar bo'laveradi. Generalliga ham. Generalni ham chiqaveradi, dokument ham chiqaveradi. Kalit qo'yibman. 90 talikmi, aka, bu nechtalik? 90 talik, 90 talik. O'ng tarafdan ko'rinishlari, akalar. Nima, kalitmi? Kalitim. Ana turibdi shu. Tap beradi. Ha, tapeda. Aha. Ha. Ha, aka. 18. Mana, akalar, gazlari. Pulini 7600 deyapmiz, kami bor. Zapaska balonlari. 148 ming. Bir qo'l minilgan. Kolonkalari ham bor ekan. Tirikchilik. Kraska savat joyda bor. 7600. Ko'ringlar aka. Bermaganimiz bo'ldimi aka? Bugungi holatga 71 ga bermadik. 71 ga berilmadi. Ha. Variant, bank, balki Naqd pulga beramiz aka. naqd pulga. Adres qayerga aka? Adres Andijon shahri Chem. Telefon nomer. 99 559 00 07. Ushbu nomerlarga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumot olasizlar akalar. Yana ham tushib beramiz sizlar uchun. Iloji boricha kelishtirib berasiz. Ha. Salomat. Telefon qilaverasizlar. Ha. Akalar, davom etamiz. Navbatdagi avtomashinamiz Nexia 3. Bu yili nechinchi buni aka? 2017. 2017 yurganicha aka buni? 266 ming. Kraskalari? Kraskasi bir 10% yo 5% ishsa kerak, ichiga o'tmagan. Balonlari yangi, archa balon. Texnik holatlari qanaqa endi aka? Texnik holatlari o'ta go'zal. Расход i yo'q. Ha, Tesla magnitofonlari bor. Oldi beki ekan. Mana salon tomondan qismida, ko'rinishi. salon qismida. Ichki salonlari mana akalar. Pollik ichki holatlar. Video registrator avtomashinamizni monitorlari. Oldini ham ochib ko'rasiz aka. Orqa salonlar. Gazimiz Gazlari bor. nechtalik gazimiz aka? 90 talik bo'lishi 90 talik. kerak. Aha, nam kirayotgan hamma joy. Ha, yangida turib. Oldini ochib qo'ysangiz, Ha, bunga qancha so'rayapsiz endi aka? 7 ming o'tib beramiz. Bermaganingiz bo'ldimi? Qiziqishda konkretni so'rashmadi. Ha. Bozor yo'q o'zi. Avtomashinamizda konditsioner bormi aka? Konditsioner bor, ABS bor. ABS bor. Qaysisi nechi ming endi buni? 2. Mexanik. Yaqinroq qilib aytib qo'ysak endi aka. 7 dan o'tib beraman. 7 dan o'tib beramiz, ha? Ha. Variant, xohlasa. bank, kvartiralar. 4 ming puli bor bilan ham kelishaveramiz. O'zingiz bilan kelishaveradi. Ha, halol nasiya savdo. Dokumentiga generalniy Ha, bo'laveradi, general bo'ladi, apartment ham bo'ladi. Uni 18 man bor, shu aloqaga chiqaveradi ikkalasini bit. Aha. Buni adres qayerda aka endi? Buniki Andijon shahari, Andijon shahari. Xo'jaobod narigi 18. Telefon nomer? 90lik Aha. 759 70 17. Buni ham ma'lumotini video обзор da chiqarib ko'ramiz. Yili necha dedingiz uni? 2018. 2018. Yurganchi buni? Yurgan masofasi 246 ming. Bitta Kraska- krilosi kraskasi bor xolos. Kraska. Motor Balonlari yangi buni ham. Salon qismi ham xudo xolasa yaxshi mana. Konditsioner bor buni ham. Konditsioner, ABS to'g'rimiz? ABSlari bor, konditsioneri bor buni ham. Gazlari metan a? Metallari bor, ha. Chexollari ham yangi ana. Poli, chexol. Ichki salonlari mana polik, ichki holatlar. Avtomashinamiz mexanika. Qaysisi nechi bu ham? 2 mi bu ham? 2 bu ham. Bunga qancha so'radi aka? 7200 bu. 7200. Bermaganimizchi buni aka? Bermaganimiz bo'lmadi. Haligi realni qiziqishmadi ikkalasiga. Telefon nomer yana bir marta. 90lik Aha. 759 70 17. Ushbu nomerlarga telefon qilsanglar, akalar mana ikkovidan bittasini tanlab kelishaverasizlar. 17, Imkon qadar 18 chegirma qilib tushib beramiz aka. Bo'ldi. Telefon qilaverasizlar aka. Xo'p akalar, navbatdagi Nexia 3 avtomashinamiz buni yili necha endi? 22. 2022. Kraskalari qanaqa? Kraska bitta qonib bitta eshigida bor. Aha. Yurganicha buni? 70 ming. Propan gazi bor. Propan gazi bor. To'rt diskalari qo'yilgan. Aha. Texnik holatlari qanaqa endi? Вообще zo'r yurishlar. Balon holatlari. To'rt diskasini qo'yilgan. Avtomashinamiz nechinchi paytda bu endi? Ikkinchi payt. 2. Polik ichki holatlari. Avtomashinamiz mexanika. Qoyili. Ha, boshlar Bundan bor. salonga. Xo'p, zapaska hamma yo'q joy-joyida. Hamma yo'q joyida. Bunga qancha so'rayapmiz endi aka? Buni bo'ladiganini 84 ga beramiz. 8400 bo'ladigan. Variant bank, kvartira Hamma yo'q beramiz. Bo'laveradi. Generalniga ham chiqaveradi. Telefon nomeri aka? 94lik 94lik. 053 24 04. Aha, qiziquvchilar bo'lsa telefon qilaverasizlar mana aka. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz akalar. Yili necha endi bunaqa? 2021 2021. 89 ming probegida benzinda kraskasi bitta kapotini o'zida yangi yumshoq balon shumka chuqur poli. Texnik holatlari yaxshidir aka. Nima deysiz? Texnik holatlari yaxshidir. O'ta go'zal. Кожаный salonlar, avtomat korobka. Pozitsiyasi necha endi buni aka? To'rtinchi pozitsiya. To'g'rimi? Gazlari qanaqa? Bor? Gaz qo'yilmagan, Ha, benzin. gaz qo'yilmagan dedingiz, benzinli avtomashinamiz. Xo'p, motor holatlari akalar, motor holatlari. Konditsioner, ABS hammasi endi mavjud. Yangi balon, shumka 906 pult. Mejiga 906 pultlari ham bor ekan. Xo'p, narxi qanaqa endi aka buni? Buni 9000 dollardan jichot beramiz aka. To'qqiz beramiz. Bermaganimiz bo'ldimi? 86 ga bermadi aka. 86 ga beraman. Kechki bozor telefon qilsa-chi aka? Kelishamiz. Kelishamiz, a? Ha. Variant bank barterga. Barter bor, variant bor. Bank yo'q. Dokumentlarni generalga chiqib ko'raman. Generalni beraveradi shu nomerga. Shu nomerga berilaveradi. Adres qayerda aka? Andijon shahar Andijon shahar, a? Telefon nomer? 90lik 203 27 77. Ushbu nomerga telefon qilib yana ham batafsil ma'lumotni olaverasiz. Xo'p akalar, davom etamiz. Navbatdagi avtomashinamiz. Yilini aytaverasiz aka. 2022 yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka, kraskasi toza, 56 ming yurgan, shumkalar bo'lgan, to'rtta yangi archa balon, chexol poli bor. Motor ходовой. Motori ходовой korobkalarini sinab olaveradi, mos degan sinaganda. Bu to'rtinchi pozitsiya bu, a? To'rt, ha. Generalni ichi ko'radi, bemalol. Ko'radi. 1-2 ming yetmasa ham kelishaveramiz. 2000 yetmasa kelishaveramiz. Gazlari qanaqa bor? Gazi yo'q, benzin. Ha, benzinli avtomashinamiz. Qancha so'rayapmiz endi bunga? Bo'ladigan magazin bahosini aytaveraymi? Bo'ladigan 9,5 ga beraveramiz. 9,5 ga beraveramiz. Ha. Variant bank bor. 1-2 ming yetmasa beraveramiz. Beraveramiz. Ha, nasiya qilib. Nasiya qilib. Ha. Qayerdagi mashinamiz? Shahrixon. Shahrixonniki. Telefon nomer? 93 577 76 79 90 217 30 77. Ushbu nomerlarga telefon qilaverasizlar akalar. Batafsil ma'lumotni olaverasizlar. Halilullo deb telefon qilishaveradi. Bo'laveradi aka. Rahmat. Rahmat. Iloj sotib. Xo'p, sog' bo'ling.